dasturchilikda universallik haqidada man o'zim ham vaqtida universallikka universal odam bo'lganman desam bo'ladi kichkina universalchalardanda ya'ni nima degani man vebni ham o'rganganman desktopga ham programma tuzganman androidga ham programma tuzganman qanaqa buyurtma kelsa buyurtmalar qilib yurardim olaverardim lekin limiti bor edi buyurtmalarni ya'ni nechidir summadan uyog'iga sal qo'polroq bo'lsa ham aqlim yetmasdida shuning uchun man maslahat berardim hozirgi o'rganayotgan bolalarga bitta sohani tanlangda o'sha sohada ekspert bo'ling ya'ni professional bo'ling haligi bunga bir ko'proq o'xshatish bo'ladi bu o'xshatish balki qanaqadir ma'noda noto'g'ridir haligi yevropani bir filmlarida bankka o'g'irlikka tushmoqchi bo'lishadida bankda nimadirlarni buzib o'tib siz tizimini buzib o'tib turib seyfga kelishadi seyfni qani ochamiz deganda shularni ichida bittasi aytadi bitta tanishim bor deydi shuni vaqti bormikan deydi ya'ni qila oladimi degan savol bermaydida vaqti bormikan chunki ishonadi u hamma ishni shu sohadagi hammasini qiladi ya'ni man aytmoqchi bo'lganim nima bu yerda bu yerda o'g'irlik qiling demoqchi emasman albatta aytmoqchi bo'lganim o'zingizni sohangizni bilingda bo'yicha professional bo'ling ya'ni shu bo'yicha muammo chiqdimi siz albatta yecha oladigan odam bo'lingda man mana shu narsani tavsiya qilardim yana bitta narsa borda mana ko'p yo'nalishda ketish borku ko'p yo'nalishda ketishda hamma yo'nalishni birdaniga olib ketish qiyin chunki bitta yo'nalishdagi ma'lumotni o'rganish uchun umringiz yetmaydi aslida siz uchta uchta to'rtta yo'nalish yoki ikkita tanlasangiz ham ikkita yo'nalishni o'rganishni o'rgansangiz siz u ikkala yo'nalishda nima deydi professional bo'lmaysizda de. o'rtacha odam bo'lib qolib ketasiz man sizga bitta yo'nalishda e, o'zingizni o'rningizni topadigan nima deydi e, de, odam bo'lishingizni tavsiya qilaman bu haqida man oldin bir gapirgandim gap hmm, bu yerda ozgina xato gaplarim bor ekan shuning uchun to'g'irlab ketmoqchi edim bu, bu mavzuni ham yaxshi savol bo'ldi rahmat man dasturlashni boshlang'ich qadamini ustoz bilan o'rganishni <laughs> tavsiya qilaman ya'ni ustozsiz o'rganish bu vaqt yo'qotish <laughs> va keraksiz bo'lgan bilimlarni o'rganib <laughs> qo'yishga olib keladi man o'zim shaxsan bir <laughs> necha yilimni behuda ketkazgan deb hisoblayman ni uvol qilganmanda hozir masalan men o'zim to'rt yil yoki uch yilda erishgan natijalarim borku hozirgi paytda o'quvchilarim sakkiz oyda o'shandan yaxshi natijaga erishyapti buni qayerdan bilamiz yaxshi oylikda ishlashyapti man hozir sakkiz yil o'n yillik tajribaga egaman deb aytayapmanku hozir mani tajribamni qanaqadir ma'noda besh olti yilda bemalol erishsangiz bo'ladi yaxshi ustoz bilan albatta shuning uchun ustoz bilan boshlang baribir keyinchalik hammasi e qiladi yani i o'zi o'rganishga majbur bo'ladi chunki har doim ustoz bilan yurilmaydi yür lekin boshlan qadamni ustoz bilan o'rganishni tavsiya qilaman <laughs> dasturlash tili endi aytgan dasturchilarda chiqadigan masala xolos bu ya'ni даjе middle urvenga chiqdim bu masala yopiladi qaysi til zo'r degan aslida tilni ahamiyati yo'q til bu shunchaki instrument sizni qilayotgan loyihangiz uchun har bitta tilni o'zini yo'nalishi bor o'sha yo'nalishda zo'r masalan qaysidir til server yozish uchun qaysidir til mashina lorning uchun zo'r siz mashin learning uchun zo'r bo'lgan tilda uh, bekand yozaman masalan rest api bilan ishlayman deydigan bo'lsangiz uh, uni o'zini zo'r bo'lgan tilini yonida juda da agar shu bo'yicha solishtirsangiz pastga tushib ketadi har bitta tilni o'zini yo'nalishi bor shuning uchun uh, bu sohada masalan uh, senior yoki ekspert dasturchilar bunaqa mavzuda umuman talashmaydi bunaqa salashch qanaqadr ma'nodalg hali yosh bola deb kulib qo'yishadi javob ham berib o'tmaydi buni skip qilib yuborishadi tilni tilni o'zingiz o'rganayotgan ishlayotgan sohangiz uchun eng yaxshisi bo'ladi ya'ni o'zini yaxshisi bo'ladi shuni o'rganish kerak bo'ladi masalan siz androidchimisiz android uchun nima zo'r iosiosda qaysi til yaxshi shunaqa qilib kategoriyaga bo'lish kerak так tildan tilga sakrash yoki texnologiyadan texnologiyaga sakrash bu yaxshi emas uh, bitta yo'nalishni tanlang shu yo'nalishda oxirigacha boring Iı, qaysi yo'nalish zo'r degan savolni olib qaraylikda siz qaysi yo'nalishda zo'r bo'lsangiz o'sha yo'nalishda sizga yaxshi haqq to'lashadi yaxshi talab bo'ladi masalan hozirgi kunda veb zo'rmi android zo'rmi bu noto'g'ri savol masalan mandan so'rashadi android zo'rmi man androidda biror marta nima deydi yomon holatga tushmadimda man android zo'r deyman vebzona vebda zo'r maqsad da, da uh, darajaga erishgan tanishlarim bor ular vebni zo'r deydi ularda nima deydi har doim talab bo'lgan ularga ham har doim menga ham talab bo'lgan ya'ni qaysi sohada yaxshi kadr bo'ladigan bo'lsangiz shu uh, soha zo'r hisoblanadi ma, mana shu yerda bitta gap aytmoqchimanda masalan shunaqa holat bo'ladi uh, siz boshqa yo'nalishga o'tishga ketadigan vaqtingiz borku masalan u yil bo'lishi mumkin baribir bitta sohani tanlanidan keyin bir yl yoki ikki yil vaqtingiz ketadi shu ikki yil vaqtingizni o'zingiz bilib turgan sohaga sarflang siz bu sohada уже senior darajasiga chiqasizda bu yerda yana middlega olib chiqish uchun ya'ni yangi sohaga o'tdizmi baribir boshqatdan boshlashga to'g'ri keladi shuning uchun bitta sohani tanlash kerak va faqat shu bor energiyangizni shu sohaga sarflang shu sohada zo'r bo'ling shu yetarli bo'ladi sizga qiziq savol bo'ldi bunaqa savol deyarli umuman kutmagandim ya'ni qizlar bilan tanish masalasida endi man buni o'zim hisoblayman dasturchilikka aloqasi yo'q deb hisoblayman lekin juda ko'p dasturchi tanishlarim odamovuroq bo'ladida man o'zim ham o'zim jamunchalik bo'lmagan bo'lsam keraku lekin ko'p dasturchi tanishlarim haligi o'zi man manemas tanishlarim odamovu emas edi kompyuterga o'tirgandan keyin mana shu tagidan chiqmaydiku unaqa bo'lib odamov bo'lib qolar ekanda shunga ozgina qiyinroq bo'ladi shekilli manimcha tanish lekin dasturchini nima deydi qizlarga qizlar bilan tanish qiyinroq bo'lsa ham qiz olish koeffitsiyenti balandroq bo'lar ekanda yaxshi oylik oladida <laughs> litseyda oila psixologiyasi o'tilardida shu yerda o'qituvchimiz bilan gapi bor shuni balki shu javob bo'lar o'g'il bolalarda yosh o'tgan sari nima deydi vibor tanlash bo'ladiku tanlov koeffitsiyenti oshib boradi degan chunki unda ish joy mashinaga o'xshagan masalan ulov deyiku shunaqa nimalar yaxshilangan sari <laughs> ularda o'sha status ko'tarilgan sari nima tanlash ya'ni sovchilikka borsa qizlar yani, balki qaramas lekin sovchilikka borsa ota onalar baribir qaraydida bu narsaga chunki qizini baxtini o'ylasa bir sharoitni o'ylaydi shuning uchun koyeffitsiyent oshib boradi deb aytgandi agar shuga asoslanadigan bo'lsak programmistlarda bu koyffitsiyent juda yuqori bo'ladi chunki programmistlar o'rtacha ming dollardan hozirgi shogirdlarim ham sha ming dollardan oshiq oylik oladigan shogirdlarimiz deyarli yarmidan ko'p desam bo'ladi shogirdlarimn ichida koyfitsiyent yaxshi bo'ladida yo dasturchiga e, uylanish masalasida man o'zim dasturchiga uylanganmanda e, buni bir yaxshi tomoni bor ekan endi bu albatta oilaviy qadriyatingizga bog'liq narsa dasturxon ustida haligi ikkita soha egasi baribir nima qiladi ikkita soha egasi boshqa mavzuda gaplashadi bu oilaviy mavzu тот kimnidir g'iyvati bo'lishi mumkinda lekin dasturchilar oilani dasturxon ustida ya'ni foydali ishlar bilan shug'ullanadi ya'ni yangi ilm bo'yicha yangi texnologiya bo'yicha qanaqadir muammosini o'zini oilaviy ish faoliyatidagi muammolarini bir hal qilish bo'yicha bir foydali maslahat gaplar bilan gaplashib o'tadi mana shu tomonlari manga ma'qul programmistlarga emas ya'ni shunaqa odamlar bor ekan davrasidada davrasi da shunaqa odamlar bor oila biznesmenlar masalan borda ya'ni yaxshi ketayotganlar borku krubda o'tirib qolsa og'aynilari bilan ham kimnidi g'iybatini emas qilshemas hmm. o'zini biznesini improv qilish o'zini xatolarini fiks qilish kimdidir xatolarni kovlash bilan shug'ullanmaydida hmm. yaxshi gaplar bo'ladi uni davrasida o'tirgan odamlar o'sadi наобоroт mana shu narsa yaxshi mana shunaqa bo'lishi kerakda oilada shuning uchun aytib Ay o'tdim o'zini qadriyatidan kelib chiqib gapirish kerak qadriyatiga bog'liq deb aytganim shu bo'ladi